Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. PSG Mbappe o'rniga Fransiya terma jamoasining boshqa yulduzini olib keladi. PSG klubi Kylian Mbappe bilan shartnomani uzaytirish borasida kelishib olish qiyin bo'lishini tushunadi. Liga 1 grantda allaqachon yulduz forward o'rnini kim bilan to'ldirish haqida o'ylamoqda va Antoine Griezmann projektlarining asosiy varianti bo'lmoqda. Bu haqda Tudo Fishers o'z sahifalarida ma'lum qildi. Qayd etilishicha Atletico bosh murabbiyi Diego Simeone Griezmannni jamoadagi asosiy figura deb biladi. Biroq klub moliyaviy ahvolini yaxshilash maqsadida fransiyalik futbolchini sotishga qarshi emas. Griezmann bahorda 33 yoshga to'ladi. 2024-yili futbolchini qimmatga sotish uchun qulay vaqt bo'lishi mumkin. Bitim summasi 60 million evrodan oshishi kutilmoqda. Xavi Barselonadagi vaziyatni o'zgartirishga ishonmoqda. Barselona bosh murabbiyi Xavi jamoadagi vaziyat haqida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. U klubdagi vaziyatni o'zgartira olishiga ishonmoqda. Men ijobiyman, o'ylaymanki, men o'zgarish qila olaman. Biz hali ham 4 ta musobaqada ishtirok etmoqdamiz. Chempionlar ligasidagi eng yaxshi o'yin bu mavsumdagi asosiy maqsadimiz edi va biz buni uddaladik, deydi Xavi. Mutaxassis Barselonani 2021-yildan buyon boshqarib kelmoqda. Uning rahbarligida klub 2022-23 mavsum yakunida Ispaniya chempioni va mamlakat Superkubiga sohibiga aylandi. Ishonchli koeffitsentlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Realning yangi hujumchisi tez orada Ispaniyaga uchib boradi. Endrik tez orada Ispaniyaga yetib boradi. Jurnalist Fabrizio Romano xabariga ko'ra, Palmeiras hujumchisi kecha AQShdan Madridga jo'nab ketdi. Futbolchi Real Madrid prezidenti Florentino Perez bilan uchrashadi. Shuningdek, bo'lajak jamoasining Villarreal bilan o'yiniga tashrif buyuradi. Real Madrid 1 yil oldin Endrikning transferini e'lon qilgan edi. Braziliyalik futbolchi jamoaga 2024-yilning yozida kelib qo'shiladi. Sanchodan yuz o'girishdi. Manchester United hujumchisi Jadon Sanchoning transferiga Dortmundning Borussiyasi va Leipzig klublari qiziqish bildirishdi. The Sun xabariga ko'ra, ikkala klub ham angliyalik futbolchini ijaraga olmoqchi bo'lgan. Biroq 400 ming yevrolik maosh nemislarni cho'chitib yuborgan. Manchester United Sanchodan qutilmoqchi. Ammo klub juda kam odam Jadonni bunday maosh bilan ijaraga olishga rozi bo'lishini tushunadi. Angliyalik futbolchini kimdir ijaraga olish uchun mankunaliklar futbolchining maoshini kamida yarmini qoplashga rozi bo'lishlari kerak. Eslatamiz, 23 yoshli Sanchoga avvalroq Turinning Juventus klubi ham qiziqish bildirayotgan edi. Real futbolchisi yil oxirigacha maydonga qaytishi mumkin. Real Madridning 10 qanot himoyasi Dani Carvajal jamoasining 2023-yildagi so'nggi o'yini 21 dekabr kuni Alavesga qarshi safarda bo'lib o'tadigan so'nggi o'yiniga tiklanish uchun ulgurishi mumkin. Relova nashrining ma'lumotlariga ko'ra, Carvajal dastlabki tiklanish vaqtidan biroz oldinda. Futbolchi allaqachon mashg'ulotlarga kirishgan va Ispaniya chempionatida Alaves bilan o'yinda maydonga qaytishga umid qilinmoqda. Qayd etilishicha, Carvajal kelasi hafta oxirida bo'lib o'tadigan Villarreal bilan o'yinda aniq ishtirok etmaydi. Dani joriy mavsum La Liganing 13 ta uchrashuvida 2 ta gol va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Manba: Girona bosh murabbiy Barselonada Xavining o'rnini egallashi mumkin. Girona bosh murabbiy Angel Michel Barselonaga o'tishi mumkin deb xabar bermoqda jurnalist François Gallardo. Manbani yozchi 48 yoshli mutaxassisning agenti o'tgan oyda Kataloniya klubi vakillari bilan 3 marta uchrashuv o'tkazgan. Qayd etilishicha, Angel Michel 2023-24 mavsumdan keyin Barcelona bosh murabbiy sifatida ish boshlashi kutilmoqda.
Xabarda keltirilishicha Xavi mavsum yakunigacha iste'foga chiqarilgan taqdirda jamoani yoshlarni boshqarayotgan meksikalik Rafael Martial Angel Michelning jamoaga kelishiga qadar bosh murabbiy vazifasini bajarishi mumkin. Ma'lumot uchun Xavi 2021-yilning noyabr oyidan buyon Barselonani boshqarmoqda. Eslatib o'tamiz, Barselona so'nggi 2 o'yinda Girona va Antwerpenga mag'lubiyatga uchradi. Ten Hag Borussia Dortmundni boshqarishi mumkin. Manchester United bosh murabbiyi Erik Ten Hag Borussia Dortmundni boshqarishi mumkin. Asarlarlar maslahatchisi Matthias Zammer oldin Ten Hagni Bavariyaga Pep Guardiolaning yordamchisi sifatida yollagan. Jamoaning yomon natijalari tufayli Ten Hagning Manchester Uniteddagi kelajagi so'roq ostida qolmoqda va murabbiy tez orada iste'foga chiqarilishi mumkin. Germaniya futboli katakonlari Kroos bilan gaplashmoqchi. Germaniya futbol ittifoqi rahbariyati Toni Kroos bilan terma jamoaga qaytish masalasini muhokama qilmoqchi. Madrid Universal xabariga ko'ra DFB vakillari vositachilar orqali Real yarim himoyasi atrofidagi vaziyat haqida futbolchining qaytish istagi bo'yicha maslahatlashgan. Chunki u yosh futbolchilardan o'yin vaqtini tortib olishni istamasligi va bor e'tiborni klubdagi faoliyatiga qaratganini ta'kidlamoqda. Eslatamiz, Toni Kroos 2021-yilda Yevropa chempionatidan so'ng xalqaro faoliyatini yakunlagandi. Germaniya terma jamoasi tarkibida Realning 33 yoshli yarim himoyachisi 2014-yilgi Braziliya jahon chempionatida g'olib chiqdi. Braziliyalik vingerga e'tirozlar ko'payib ketdi. Braziliyalik vinger Antonina faqat klubning sobiq futbolchilari, balki muxlislar tomonidan ham qattiq tanqidga uchradi. Daily Mail ularning kayfiyati haqida xabar berdi. Ketma-ket o'yinchisida uchrashuvdan beri gol ura olmagan Antoni o'yinlarga bag'ishlangan iqtiboslar quyidagicha. Iqtidor yo'q, men ko'rgan eng foydasiz o'yinchi. Antonining samaradorligi shunday baholanadi. Eslatib o'tamiz, u 2022-yilda Ajaxdan deyarli 100 million yevroga sotib olingan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.